Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana bu avtobus только что hozir Toshkentdan keldi, aka ukalar. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Mana ichki holatlarni ham ko'rsataman, odamlarni ham suhbatga tortamiz mana. Только что hozir O'zbekistondan yetib keldim mana. Ekranda ishonchli nomerlar bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar. Четкий mana. Bagajlar tushyapti уже mana. Hamma yo'q joyida, xudo xohlasa. Ekranda nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar mana. Четкий, идеальный состояние dagi avtobuslar mana. Naryoqda O'zbekistonda avtobuslari ham bor. Bir qator ko'rsatib o'tamiz. Только что hozir necha sutkada keldinglar, katta? Necha sutkada keldinglar? 3 sutkada? 3 kunda mana keldinglar. Yaxshimi, aka, avtobus четкий mi? Chiqilaveradi aloqaga mana, aka ukalar. Laykni, подписка ni bosib, tanish bilishlarga uzatinglar, aka ukalar mana. O'zbekistonda avtobuslari mana. Naryoqda avtobuslarni ham ko'rsatib o'tamiz mana, aka ukalar. Mana bu yoqda mana O'zbekistonda avtobuslar, aka ukalar. Bu Qozog'iston nomeri mana, aka ukalar. Mana bu yoqda UzAvtotrans mana, aka ukalar. Chiqilaveradi. Bu ham o'zbek nomerda. Ichki holatlari. Aloqaga chiqaverasizlar mana, aka ukalar. Lekin biza ham bayram заказ qilib. Рейсовый avtobuslar mana bu yoqda televizorlari ham bor. Четкий. O'zbekistonga ketyapsizmi, katta? Ha? Yo'q aka, Samaraga. Samaraga yo'lda qolasiz. Samaraga. Yaxshimi, aka, avtobus qulayliklari четкий bo'laveradi, aka. Mana, aka ukalar. O'zbekistonda avtobusini ham ko'rsatdik, Qozog'istonnikini ham, barchasini ko'rsatib o'tdik. Chiqaverasizlar aloqaga. Avtovokzal, metro Kotelniki, aka ukalar. Ishonchli nomerlar ekranda bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar mana, aziz vatandoshlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.